Hey, nima bo'ldi? Hammalar yaxshidan kelyapsizlar. Bilib. Tomon sol. Nima bo'ldi? Onni ola yomon. Urush oldimi, nima bo'ldi? Ha, sholodi tepalash vardi buni. Tepalash vardi. Mazga aytdim, qashamay shu mahalladagilar aytdim. Nima bo'ldi? Men bilmasdan vaqt o'tdim. Iya. Qani ko'zingizni oching-chi. Ko'karmadimi? Ko'karib. Shu yerda. Yoppasiga hamma hasharga. Assalomu alaykum, asakaliklar, barcha obunachilar. Mash xotamjonning oldida ijolat qo'ymanglar, anjoringlar. Anjoringlar bab kelmaydi, deyapti. O'tgan safar Gulbadagi yo'lda kelmagan, deb meni nima qilyapti? Marvulonda bo'lganimizda keladi, deyapti. Ertaga mashinada bir 100 kishi bo'laylik. Xotamjon yurgan joy qolmasin. Keloringlar, akalar, biz ham keldik mana anjonda. Anjonlilar, qaytmanglar. Ya, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Xo'p, uylarni qaranglar, vaqti chaman bo'lib ketdi. Hurmatli obunachilar, anjonlilar, asakalilar, bo'zlilar, bitta podeshka qo'yilar, ertaga katta hashar. Xudo xolasa, zo'r nima deb podeshka qilyapsizlar? Aynas asaka xalqiga rahmat, to'xtamay yo'qlashadi. Ertaga tomga loy bosamiz. Erta bilandan kelaverasizlar. Asakalilar, sizlar yaxshimi? Yoppasiga ertaga hasharga tomga loy bosamiz. Keloringlar. Keloringlar hasharga. Mana shu yerda. Hammasi. Uy asakalilar, hasharga kelinglar. Ha, asakalilar ertaga hasharga, hamma hasharga tomga loy bosgan kelinglar. Dalina TV kanali taqdim etadi. Assalomu alaykum, Dalina TV kanali nashrida obunachilari. Shu Ali Karyadi akamizni o'g'illari shu olib ketdilar. Alloh razı olsin, anjonlar sog' bo'lsin, yillaringizni. Ustalar uyi ko'payib ketib qoldi. Ali anjonlar akalar kelishdi. Sizlarga bo'lib turishyapti. Hayizaxon ham osh qilyapti. Bugun ko'paytirib qiling dedim. Xudo xolasa Fatimaxon bilan keldi Hayizaxon. Fatimaxon yo'q chiqib ko'rsatib qo'yamiz. Oymalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bimsira. Bizga oxira qilmaymiz deb yurib, hayvon qo'ydik, ota hayvon. Mana bular kimdir, xudo beradi deb ustoz bilan maslahatlashsam, qilavering xudo beradi deb, mana shunchalik beryapti, bo'layapti deb qo'yavordik. Gaplar qizmanki. Xudo xolasa endi tekin olyapmiz-da. Sizlarga rahmat. Kim bilan gaplashadi? Kim oldi siz bilanmi? Rahmat, anjon, sog' bo'lsin, shunchalik mana. Ajoyib aytyapti. Qodirash ko'rsak deyapti, 8 ga urish kerak deyapti. Maqsad ekan o'g'li. Ya, mana jo qodirashga urish shart. Qodirashib ketaman, chiroyli chiqadi. Ha, azar ona. Doim chekasdagi. Ha, to'g'ri. Mana qodirashibga bo'ladi. Ha, to'plasa, raza final deb bugun. Ha, Fatimaxon. Uyning egasi. Hala Fatimaxon atiya. Salom bermaysizmi to'g'ilarga? Ha, 80 metr yo'q bo'ldik. Chalatganmi? Osh qilyapsizlarmi? Ha, bo'ldi. O'taman hozir. Ha, ovori 80 metrga qasab bo'ldi. Yo'q, o'zi. Bu holatda endi qovla qilib 13-chi kuni final qilamiz, do'stlar. Kelasizlar, ertalab qovla qilib hamrohlar qilamiz. Asosan qilayotgan insonlar haqiga bir chiroyli duolar qildiramiz. Bugun qorakam kelib olishi xavfi ham bor. Bir odam ko'payib ketdi, telefon qilib, otamjon hasharga ham aytmaysizlar deb, bugun o'taman dedilar. Qani endi, xudo nasib qilgan bo'lsa, xudo xolasa balki kelib qolarlar. Nima bo'lyapti endi, toshlar solinyaptimi? Ya, almatib qo'yasizmi?
Ana sesmalarni aparatni yechib olishdi. Hali kechpayt tuymaydi sesmalar. Kechpayt ham tekis tuyalmayapti, rasmlar. Yo'q yo'q. Bunda materialni aytib gaplashib kelyapti. Materialni asakada qimmat ekan, to'g'risini aytish kerak, ha? Asakada qimmat ekan, yo'l kirasi ham qimmat bo'lib ketar ekan. Biz u Andijondan trikotajdan keyin Naymandan oladigan 100 ming yog'ochlarimiz 130 ming deyapti. Sharoitni tushuntirgan taqdirimizda 130 ming 120 ming deyapti. Endi bilmadim endi. Etta ham o'sha yog'och, betta ham o'sha yog'och. Qimmat sotishar ekan shekilli-da. Asakada. Lekin odamlarga gap yo'q, zo'r odamlar. Havorozlik, to'lki havorozlik. Ali, siza ismlarni aytib qo'ydingiz dadalarmi? Ha. Siz akam o'g'illaringizga kelib suv olib. Ha. Hozirgina futbolga olib chiqolmaymi? Ha. Ne bizga mana? Yo'q, farasi bilan ketdim. Kimga yetmay qoladi? Menga. Ha, kep tuzakda. Dada axir ekan yetdim da. Yo'q bo'ldi. Nima? Rahmat. Otmisiz-da? 50 to'rayiz. Metan bag'iga biton qo'yamizmi endi? Ana. Bu nimaga? Ana qalamiz ochoqoyoy, mana yuradi. Yo, bloqda hozir mana qasi yuradigan bo'lyapti, sizga yaqin. Bag'iga tunma qo'ymaymiz. Bloq ham betonda. Ustaga. Hali yuradi. Ay, tunma qo'yilmadi, tekis ketdi. Bu taraf tekis ketaveradimi ustaga? Mas qo'yimizda ketib qoladi, bu yana. Ariga qo'yamiz, tunma. Nariga deb-ku, ha, tunmasin. Tunmani ariga dorozani yollarga qo'yamizmi? Dolvoz acha akamiz ham shu Narizon xon bilan gaplashibdi. Xudo xolasi tez kunlarda dolvozalarni olib kelib o'rnatishar ekan, Alloh rozi bo'lsin. Juda ko'p narsa ehsonga bo'lyapti. Endi nima deydi? Kuch birlikda degan shu bo'lsa kerak-da. Masalan endi. Rahmat sizlarga. Mashina eshitdi. Tashab keldik da mashaqqa. Hamma ham jondamizmi? Ha, bitta yerda. Keldinglar. Bitta kishi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Hammalar o'ylagan niyat o'zi xolasang deyishinglar. Xudo xolasa ko'pchilik ekanmiz. Ketadi. Ha, bitib ketadi. Ovozxona, yaxshi. Ovozlar bichasi. Ular aytinglar. Ularni uyga topib kelib tursak endi xizmatli obunachilar chiroyli oshlar bo'lyapti, xudo xolasa. Marg'ilonchi bo'lib bag'ri. Bu zapas qilib kelib turamiz. Ismoil aka. Albatta. Zotinglar bo'lsa ish qilamiz. Sizga bo'lsa ishlaydigan kun aka. Zotinglar. qo'lingda qoqilmaysan yo'lingda bosh bo'ladi to'yingda ota onang bor bo'lsa tan o'joning sog' bo'lar uying jannat bog' bo'lar ko'ngling cho'kmas tog' bo'lar ota onang bor bo'lsa farishtadek muloyim duosini ol doim yuzga kirsin iloyim ota onang bor bo'lsa farishtadek muloyim duosini ol doim yuzga kirsin iloyim ota onang bor bo'lsa yo'llaringga dog' tushmas, yo'llaringga dog' tushmas, sochlaringga oq tushmas, ota-onang bor bo'lsa. Yuzlaringga dog' tushmas, yo'llaringga dog' tushmas, sochlaringga oq tushmas, ota-onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim duosini ol doim yuzga kirsin iloyim ota onang bor bo'lsa farishtadek muloyim duosini ol doim
yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Ko'ngillarni xushlagin, tushkunlikka tushmagin, turtolmaydi dushmaning, ota-onang bor bo'lsa. Ko'ngillarni xushlagin, tushkunlikka tushmagin, turtolmaydi dushmaning, ota-onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim, duosini oldoyim, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Farishtadek muloyim, duosini oldoyim, yuzga kirsin iloyim, ota onang bor bo'lsa. Assalomu alaykum aka, to'g'risiz. Assalomu alaykum. Polvon, kelinglar. Assalomu alaykum, kelinglar. Videoga tushmasak, o'chirib turavering, keyinlar davom ettiraveramiz. Hojonani bitta olib oling. Hojona bitta duo qilib qo'ying, keyin o'chiraman. Duo qilib qo'ying. Amin. Tanjonlar sog' bo'lsin. Esalama yuringlar. Shunaqa ishlarni qilib, hammani xursand qilinglar. Oldiga bos olsin ishlaringlar. Kuch quvvat bersin. Alloh sizlarni qo'llasin, ular qo'llasin. Alloh akbar. Yaxshi. Hurmatli obunachilar, mana juda ko'pchilik kelyapti. Koreyadan kelgan akamizga ham rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Shuna kelib, suvlarni olib kelibdi muzdan-muzdan. Xojonalarimizga rahmat. Bir opamiz xo'jayinlari bilan qizlarimiz jo'natibdi, somsalarni qilib kelishibdi. Ularga ham rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Juda ko'pchilik kelyapti. Asakaylar juda ham faol. Alloh rozi bo'lsin hamma-hammadan. Hurmatli obunachilar, bugun xudo xolasa mana to'sirlarni qo'yib tepaga, ya'ni hali nima deb vasa deydimi? Qoqadiganmi? Vasa shilibka, shilibkalarni qoqib, chiroyli qilib qamish bosamiz dedim. Usta aytdi, bet marg'ulon bazida esimga tushib ketib qoldi, karnon qo'yib turib loy bosamiz. Xudo xolasa ertaga abiddan keyinga loy bosdi, ha? Abidgacha loy qilsak, abiddan keyinga loy bosdi. Butun Andijon ahlini, asakaliklarni, hamma-hammani chaqiraveramiz. Kim kelmoqchi bo'lsa, shu ya'ni hasharga o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lsa, bemalol shu Asakada Navruz mahallasiga, Chuqur ko'chaga hasharga kelaverasizlar. Yoppasiga hamma hasharga. Assalomu alaykum, asakaliklar, barcha obunachilar. Mana shu xotamjonni oldida ijolat qilib qo'ymanglar, anjonlilar. Anjonlilar bab kelmaydi, deyapti. O'tgan safar Kulbadagi olada kelmagan, deb meni nima qilyapti? Marg'ulonda bo'lganimizda keladi, deyapti. Ertaga mana shu yerda bir 100 kishi bo'laylik. Xotamjonga yurgani joy qolmasin. Keloringlar, akalar, biz ham keldik mana Anjonda. Anjonliklar, qaytmanglar. Ya, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Bu uylarni qaranglar, vahshi chaman bo'lib ketdi. Hurmatli obunachilar, anjonliklar, asakaliklar, bo'zliklar, bitta poddeshka qo'yinglar, ertaga katta hashar. Xudo xolasa zo'r nima deydi, poddeshka qilyapsizlar. Ayniqsa asaka xalqiga rahmat, to'xtamay yo'qlashyapti. Ertaga tomga loy bosamiz. Erta bilandan kelaverasizlar. Asakani Navro'z ko'chasi. Asakaliklar, ishlar yaxshimi? Yoppasiga ketdik asharga, tomga loy bosamiz. Keloringlar.
Kelaverasizlar hasharga. Mana mana shu yerda. Hamma shu yerda. Uy asakalilar hasharga kelinglar. Ha, asakalilar ertaga hasharga, hamma hasharga tomga loy bosgani kelinglar. Hay Ibrohim aka. Olyapsizmi? Ha, rahmat. Charchamasda. Ha, xo'rs mana. Ha. Olyapsizda. Muzdan-muzdan suvlar ichib turing, dam olib. Xo'p, rahmat. Ichyapsiz suvlar. Sizni ko'pchilik aytdi, hasharga qo'shiqlar zo'r aytadi, desam rostmi? Ha. Ashna deyishdi, o'shinglar, yollashdimikan? Aytmayman. Ali qo'shib yina hayot qoldi. Sas qo'shib. Yo'q, ha, qo'yinglar, ha. Ashna deyishi hali ham erim maqtashyapti. Xotinim ketib qolma. Nima deydi? Qo'qasizmi xotiningizdan? Ha, qo'qaman-da. Qo'yinglar. Ha, yo'q, ha, olaman, adamman. Uni akalarni oling. Seni ancha ijodkor deb yoningga. Ha, ijodingizni hurmat qilishar ekan bu kasbdoshlaringiz. Hozir maslahatlashib ashakadan iltimos, siz bahoningizda biz ham eshitib olamiz. Boshlarim ham ko'rsa nima deydi? Nima bilan bo'lasizlar? Bugun mehmonlar yuqori ketdi. Ovora bo'lib stopmas? O, yo'lda Ismoil akani ko'rdim shekilli. Ha, Ismoil akam tushib ketdi. Bitta mashinamiz. Yuqori ketdi. Telefon qilsam bo'lmadi. Assalomu alaykum. Ora bo'lib, mana ketamiz. Ko'rdizmi anjanli mehmonlarni nimasini qiladi? Anjanlilar poddeshka qiladiganlar ko'p. Rahmat. Undan sog' bo'lsin. Keling, opa. Tezroq finalda qilaylik. Asakaylar finalda yaxshi bo'lar ekandim. Ha, 66-63. Geri çözülüp getirip bağlı. Hadi tül git gelmemiz dedik. Moşin ve gitçe nama bağlı. Ya ama bir gün uzun olsa uzun köpçülük gelip havara olup kursan böyle yapıyoruz. Çünkü hani yaşlı odamla köpe giden de olsa kursan böyle yapıyoruz. 5-6 kişi geldi bir gün ama ki. 5-6 kişi geldi. Ama ben canlıya sağ olasın. Ben can ahlı oğuzu. Ali tatlısız videolar kursu tabrikler hem olmuyor. Anca çıkarttı. Tabrik olsa tuğlarım. Joylar ko'p, biz obunachilar ichidan joylar ko'p deymiz. Bu holasa men o'tgan safar videoda ham aytdim. Men Andijondaman, ustoz menga shu Andijon, sizga Andijon viloyati. Qanaqa proyekt chiqsa o'zingiz qilasiz, deb aytganlar, xudo xolasa. Endi o'zim ma'lumotli bo'lsam ham, shu Andijonda yurib, nechta qiynalgan oila bo'lsa, xolasiga qo'limdan kelgancha yordam qilishga qaror qilganman, xudo xolasa. Endi hali nima deydi? Marg'ilonda ham bor qiynalgan, yo'q-bas, lekin shu Andijonga o'rganib qoldik, Marg'ilonga ham boramiz, vaqt soat qilganmiz. Alloh aytayapti, biz ham hali o'zimiz bu opamni mashhurlarga kelishlaymiz deganmizmi? Bilmaganmiz. Shunda ham ko'rmaganman bunaqa joylar borligini. Mana Xudo aytgan ekan, opamning olalari yetib borgan ekan, keldi.
Bey nima bo'ldi? Hammalar yaxshidan kelyapsizlar. Billa. Tomon sog'. Nima bo'ldi? O'rni yo'la yomonlashdi. Urush oldimi nima bo'ldi? Ha, sho'lloqda tepalashib yordi buni. Tepalashib yordi. Mazga aytdim, tashamay shu mahalladagilar yapdi. Nima bo'ldi? Men bilmasdan nima qilib qo'ydim. Iya. Qani ko'zingizni ochingchi. Ko'karmadimi? Ko'karib ketdi. Ishib ketdi-da. Obunachilar, mana bo'ldi. Usta pishdi, usta. Ustani va tepalashib yubordi. Suvdan ichi, muzday bosing, muzday. Muzday bosing. Ha! Nima bo'ldi? Chiqdim mashina? Ha, mashinamiz chiqmay qolgan ekan, obunachilar. Tepalib qoldi. Ortomga qopdi, issiqda qizib ketibdi. Yuryaptimi bag'iga? Tog'i ham nimani furani ukini 24 ga olibdi. Obo. Yaxshi, ash 24 lar bor-a. Mo damaz olib bunday yurgizimiz kerak, yonmaymiz. Damaz chopirlar qan, chopir aka? Akalarimizga ham rahmat. Muzda suv kelyapti ichinglar. O'g'lim, zaklaylik. Nima? Qani kelyaptimi? Hamma boribdi-yu aytargan-a. Hurmatli obunachilar, mashinamiz 24. Ashindan gapiring aka, nima bo'pti o'zi? Qo'sillar ham tashaladi, kiritga bosiladi. Ertaga asharga kelinglar, yoppasiga. Chiqarmay qopdi-da? Ha, endi. Mana hurmatli obunachilar, kelyapti. Nima xolasa? Qas yursinmi? Ha, asha bu orqaga olib o'tadimmi? Chiqar. Ha, bunday kiradi aka. Mana. He, haqiqatda furani yukini olyapti. Ha. Kilolas. Ha, ko'rsatinglar yo'lni. Ya, tog'am chiqib qopdi-yu. Mana, hurmatli obunachilar, yog'ochimiz keldi. Yuraveraymi? Yani boshqa. Oho, rosa yukam o'zi ham. Mana. Siz bo'lmaysiz, mana qanday bo'lish kerak? Final bo'lmasin, tepaliqqa rosa 3-4 ta mashina tortdi deyapti. 3-4 ta mashina tortgan yo'q? Ha. Bitta Kia tortib chiqdi. Yo'q. Ha? Yolg'on gapirishdi menga. Hali suv olib chiqadigan mashinalar ham tortib yuribdi deyishadi. Hali kengaygansiz o'zlar pastga? Hayo. U pastda bir ikkita bizga havorogan chiqayotganlar, yo'qlab kelayotganlar ko'rishibdi. Ha shu yuksilarga bo'lsa kerak deb o'yladi-yu bu deyshtdi. Yo'q, bitta bola ko'rdi meni qora mashinada. Ha. Men tepadan chiqib gazga olayotdim benzinda. Cho'ntakda. Bu yog'ini endi o'ylamadimki bunaqa katta podyom bor ekan deb. O'z benzinda yuradimi bu?
turadi bezi. Benzinda yurgan uchun hozir aydan tortib chiqdi bo'lmasa. Yo'q, yordam berib yubordinglar, tortib chiqdi. A bo'lmasa qanaqa qilib chiqadi yerda? Qanjoq sog' bo'lsin, rahmat. Changiydi endi. O'ka muzda-muzda suvlardan chiqib turing, salqinga. Necha changiydi endi? Lekin hozir bugun eshitib oldim, 600 joyda 2500 o'tib turasiz. Endi bu qolgan joylarda yaxshi. Keyinchalik yaxshi bo'lib ketasiz, endi betlar ham xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin. Bo'lmasa, Allohga omonat sizlar hammalar. Xudo xolasa, rahmat. Shunaqa havo bo'libdilar, biz endi boramiz qolyapmiz. Manzillar aytaman, o'zim qolar ekanmi? Temurdek o'qib qo'yinglar, mana nomdan. Yoshlarga beramiz qolgan ba'zi. Boraman, xudo xolasa sal bo'lsa. Hurmatli obunachilar, qora akamiz keldilar. Mana Iqroz kanaliga o'tsanglar, chiroyli duolarni qildilar, ko'rasizlar. Singillarimiz ham kelgan ekan mana. Chiroyli nima deydi? Xabar olishib, Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik mana imkoniyati cheklangan bo'lsa ham akamidi deb havola olgan kelishibdi, Alloh rozi bo'lsin. Hozir esa Temurbekni ko'rgan ketishyapti. Qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa shu Imonli qalblar kanalida, Iqroz kanalida Temurbekni bugun ko'rasizlar, chiqadi videolarda. Hozir manzillarni aytib o'taman qora akamga. Alloh rozi bo'lsin. Shu Iqroz kanaliga, Imonli qalblar kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Otamjondan salom. Otamjondan keldik deb yozib qoldiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.